Assalomu alaykum obunachilar. Qo'chqor sovliq to'g'ri ishqibozlariga mana keldi akalar, ko'ringlar jonivorlarni. Haqiqiy zo'rlardan boqaman degan aka ukalarimizga dumboshlar tikka eri dumba toza kashtanlaridan keldi akalar, mana ko'ringlar. Manzil Namangan tuman Tepa-Qo'rg'on qishlog'ida akalar. Shu Akmaljon ukamizni xonadoniga kelganmiz. Assalomu alaykum obunachilar. Doniyor aka kelmoqdimiz. Ha, yaxshi, rahmat. Akmaljon, tuzumsiz? Kanalimizda yangimiz bugun zo'r qilib qo'ylar narxini arzon qilib chiqarib beradi. Videoni oxirigacha ko'rishsa, xudo xolasa to'g'rilardan keldi. Qo'ylarni ko'rsang. Mana obunachilar haqiqiy qo'yni maqtashga arzigulardan kelibdi. Dumboshlar tikka ayri dumba. Shu maza qilib bolasini olib yuraman degan aka ukalarimizga mana keldi akalar. Haqiqiy zo'rlardan boqaman degan aka ukalarimizni ko'ringlar, quloq boshlari ham butun. Tushaveradi aka bugun. Nima bo'lsa? Like bosib kanalga obuna bo'lishsa 100 mingdan tushib beradi. Narxlar bom bo'ladi. O'ta bom bo'ladi. Mana obunachilar haqiqiy soni 15 ta. 4 ta qo'chqori bor. Qo'chqori ham bor ekan, ha? Ha. Mana shular qo'chqor ekan mana akalar. Ko'k kraska, bittasini kraskasi yo'q ekan. Like bossa bo'ldi. 11 ta sovlig'i bormi? 11 ta sovliq. Tish buzgan, buzmagan bular? Yo'q, bular to'g'ri. Hali tish buzmaganmi? Bitta go'zal. Mashalloh, mana qo'ydi qaranglar. O'ta elitni variantidan ekan mana akalar. Hali tish buzmagan hammasi. To'g'ri hali. Mana akalar haqiqiy zo'rlardan boqaman degan aka ukalarimizga jo'natib qo'yasizlar. O'ta bomba bo'ladi narxi deyishyapti mana akalar, ko'ringlar. Qandan oldim aka? Xudo xolasa go'zallardan. Birinchi qo'lsiz. Birinchi qo'l. Buni qo'chqorlari Qirg'izniki. Qirg'izistonniki. Ha, Bishkekniki. Mana. Yoldagacha turib mana akalar. Mashalloh, haqiqiy qo'ch ishqibozlarga jo'natib qo'yasizlar, oladiganlar tez telefon qilsalar ishlari ham bitadi akalar. Telefon bo'yicha bo'ldi, tamom. Ammo haqiqiy yaxshi narsalar ketma. Kashtanlarni qaranglar. Chiroyli qo'ylar. Maza qilib boqaman degan aka ukalarimizga bularni bo'g'ozligini qanaqa berasiz? 50 aka. 50 bo'g'ozligi. Xudo xolasa Qo'chqorda yurganmi, yurmaganmi? Mana qo'chqorning ichida yuribdi. Ha, Qo'chqorda yurgan. Mana akalar. Bo'g'oz bo'lmasa qaramaydi. Ha, ammo haqiqatda Qo'chqorlar haligi qilib qo'ygan yo'q. Bo'g'oz bo'lsa kerak qo'ygan, xudo xolasa. Mana akalar, ko'ringlar, jonivorlar haqiqiy Aytalimiz, nimaga aka? Hali nima dedi? So'yilmagan torimiz. So'yilmagan torimiz to'g'ri ekan. Ammo yuzlari ham o'ta ideal holatda ekan akalar. Bu yoqda aka bitta ko'rsatib qo'y. Mana bu boshlarga ham bir baho berib o'tasizlar akalar. Qarashani ham bormi ichida Akmaljon? Edilbay. Idilboy. Haqiqiy zotga. Dumboshlar tikka eri dumba haqiqiy ishqibozlar jo'natmaslar akalar. Ammo narxichi narxi bularni. Narxi 40, 42 yo'q. Ha, Bir joyga olishsa Qanchadan? 38 dan aka. 38 dan. Bossa bo'ldi. Xayri bormi yo'qmi? Aka bugun Haqiqiy like bossin, like-ni nimaga so'raymiz aka? Videomiz keng tarqaladi Ha. obunachilarga. Like-ni bosib tursa, so'rar narxi. Narxi like-ni bosayotganga rahmat deb kommentar ham bomba qilishsa, qanchadan qilib berasiz mana? Like-ni bosib obuna bo'lishsa 100 ming o'tib beraman. 100 ming o'tib beraman. Aka 200 mingdan minus bo'ladi. Qanchadan bo'ladi shunda? 36 dan bo'ladi. 36 demak Akmaljon bularni Yana bitta like bosib otangga rahmat deb qo'ydim. Bolani xursandchilik bilan 11 ta urg'ochini 3,5 millionga ketib. Xursandmisiz? Like-ni bosib olishdi o'zi. Like bosishdi hoji aka, bitta bosdi hoji aka. Bor aka. Hoji aka mana 11 ta sovlig'ini o'zi mana 3,5 million so'mdan baraka halol qo'ydik. Qo'chqorlari 4,5 Shunda telefon bilan ishlanib bitadi. Ha. 4 million so'mdan like bossin, yana o'tib beraman aka. 4 million so'mdan Yana xayri bormi? Bor haydi. Telefon qilishsa bo'ldi. Bir joyga olsa bo'ldi. Bir joyga son 4 ta. Soni 4. Yosh oyligi 10 oylik atrofida, 8-9 oylik atrofida. Qo'chqorlarimiz. To'g'ri. Ha, sovliqlar ham. Qo'chqorlarchi? Qo'chqorlar 7 oylik aka. Qo'chqorlar 7 oylik, hali o'sadigan yoshda. Endi o'sadigan paytga keldi. Mana akalar haqiqiy shunda telefon qilinglar ishlar ham bitadi, ammo haqiqiy ko'chat narsalar kelibdi. Bitadi obunachilar. To'g'ri. Bir joyga olib. Haqiqiy. Hech qachon. Tavsiya qilaman obunachilar. Sovuqlarni bitta ikkita olgangachi. Kelishamiz aka, telefon qilishsa. Aytib ketganimiz yaxshi aytgan, masalan, telefon qilib diqqat qilgandan aytib ketgan shunday. Buni ichidan ikkita chiqarib beraman. Aha. 100 ming minusdan chiqarib olishaveradi 34 dan. Aha. O'zlari tanlab olishsa 200 mingdan plyus aka. To'g'ri tanlab. Boshla tanlab olsin, bo'g'oz qo'ydi. Mana akalar. Shunda qancha bo'ladi? 200 ming haligi bo'lsa, 37 danmi? 37 dan tanlab olsin, xohlaganini so'rovlarida. Sovliqlarni. Ha. Men chiqarib beraman, 34 dan ikkita chiqarib beraman. Aha. 34 dan ikkita bor. Chiqarib beraman. Omad taqalgan undan o'tib beradigan joyi yo'q. Bo'ldi akalar, mana Qayerga o'tib beraman aka? Bo'ldi akalar, mana haqiqiy qo'ylarni ideal holatda shunday kelib ko'rsa ham bo'laveradi, aka, sizlar tashlab berasiz. Lokatsiyalar tashlab beriladi. Mana akalar, videojon ota kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr, like bosib, otangga rahmat degan otasiga ming rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.